Jud Bellingham uni g'iybat qilgan, u haqida yolg'on ma'lumot chiqargan jurnalistdan o'z qasosini oldi. Qanaqa jurnalist? Axir u youtuber-u. O'sha youtuberdan qasosini oldi va hozir men sizlarga bu voqeani batafsil tushuntirib beraman. Undan oldin esa kanalimga obuna bo'ling. Bu futbolga oid eng yaxshi sahifalardan biri. Unda boshladik do'stlar. Xo'p, voqeani batafsil tushuntirib beradigan bo'lsam, Jud Bellingham 2026-yildagi ilk golini Real Madridning Chempionlar Ligasi doirasida Monakoga qarshi 6-1 o'yinida kiritdi. Ko'rdik, Real ochilib-sochilib o'ynadi va bu o'yinda Bellingham ham gol kiritdi va golini ichimlik ichgan tarzda nishonladi, ya'ni mana bunaqa ko'rinishda. Va juda ko'pchilik hayron qoldi. Nega bunaqa nishonladi? Bellingham boshqacha nishonlardi-ku golni degan savollar ham yuzaga keldi. Golni bunaqa nishonlashining sababi esa Instagramda 17 million, YouTube'da esa 29 million obunachisi bor taniqli ispaniyalik Auronplaying nomli bloger Jud Bellingham haqida intervyuda podkastda shunday degan edi. Jud Bellingham Ispaniyaning eng taniqli tungi klublarida yuradi. U ichkilikka o'tirib qolgan va shuning uchun ham Real Madridga oldingidek foyda keltira olmayapti. Uning formasiga bular ta'sir qilyapti degan fikrlarni bildirgan edi. Jud Bellingham dastlab bu voqeaga umuman fikr bildirmadi va o'sha Monakoga qarshi uchrashuvda gol kiritdi va aynan o'sha golni nishonlash uslubi bilan unga javob berdi. Jud Bellingham nafaqat goli bilan, balki matbuot anjumanida o'sha blogerga tegishli qilib shunday deydi. Odamlar hozir kameraning oldiga chiqib xohlaganini gapiradigan bo'lib qolgan va yomon tarafi butun omma unga ishonyapti. Aslini olganda bu holatda biz ikki xil ish tutishimiz mumkin. Ayrim insonlar shunchaki yig'lab o'tkazishi mumkin bularning og'irligidan. Lekin men bunaqangi yo'l tutmayman. Men shunchaki o'yinim bilan javob beraman va barchaga qanday futbolchi ekanligimni isbotlayman deydi. Ko'ryapsizmi? Jud Bellinghamning bu xarakteri anchagina e'tirofga loyiq do'stlar. Eng qizig'ini aytsam, o'sha blogerning Instagram tarmog'idagi oxirgi postiga ayol bilan tushgan shekilli o'shani kommentariyasiga kirgan va butun Jud Bellinghamning muxlislari faqat va faqat hujum uyushtirgan. O'sha giflar, so'kishlar va har xil haqoratnomli so'zlar bilan. Mana sizga muxlislik va mana sizga futbolchining obro'si.